Britaniya bosh vaziri Boris Jonson shu yil aprelda mamlakat tibbiyot xodimlarini olqishlamoqda. Oradan bir necha kun o'tib, u jonlantirish bo'limiga tushadi. Maxsus kiyimlar yetishmayotganiga qaramasdan, Britaniya milliy sog'liqni saqlash tizimi Jonsonning hayotini saqlab qoldi. Shifoxonadan chiqqach, Jonson shahar chetidagi mana bu yerda, Chequers'dagi rasmiy qarorgohda sog'ayishda davom etdi va o'zining hayotini qutqarib qolgan tibbiyot xodimlariga minnatdorchilik bildirdi. Mening tanam kislorodni qabul qila boshlaganiga sabab shifokorlar tuni bo'yi mijja qoqmay, har lahza meni kuzatib turishdi va kerak payti mudohala qilishdi. Atlantikaning u tomonida esa prezident Tramp Jonsonga tezroq sog'ayishni tilayotgandi. Men amerikaliklar nomidan virusga qarshi kurashayotgan bosh vazir Boris Jonsonga tezroq sog'ayishini tilayman. Prezident Trampning o'zi koronavirusga chalingani yo'q, ammo uning atrofidagi ko'pchilik virusni yuqtirgan. Ularning eng oxirgisi Trampning o'g'li, kichkina Donald Trampning qallig'i Kimberly Gilfoil bo'ldi. Shimolroqda esa Kanada virusga qarshi kurashni ertaroq boshlagandi, ammo shunday bo'lsa ham bosh vazir Justin Trudeau rafiqasi Sophie virusga chalinishi ortidan o'zini yakkalashga majbur bo'ldi va hukumatni masofadan boshqardi. Afrika qit'asida virusning qanchalik keng tarqalganini aniq bilmaymiz. Bilganimiz Gvineya-Bisauda bosh vazir Nuno Gomes Nabiam aprel oyida koronavirusga chalinganini e'lon qildi. Burundida esa iyun oyida mamlakat prezidenti Pierre Nkurunziza 55 yoshda olamdan o'tdi. Ko'pchilik uning koronavirusdan vafot etganiga ishonadi. Rossiyada prezident Putin virusga tutilgani yo'q, ammo uning bosh vaziri Mixail Mishustin COVID-dan davolanib chiqdi. Koronavirusga chalingan Gonduras prezidenti Juan Orlando Hernandez esa yaqinda shifoxonani tark etdi. Afg'onistonda o'tgan juma prezident Ashraf G'anining maxsus vakili badavlat o'zbeklardan Muhammad Yusuf G'azanfarning Turkiyadagi shifoxonada koronavirusdan vafot etgani e'lon qilindi. 6-iyul kuni 80 yoshga to'lgan Qozog'istonning birinchi prezidenti Nursulton Nazarboyev koronavirusni qanday qilib yenggani haqida gapirib bergan. Biz pandemiyani yengamiz degan elboshi. Qirg'izistonda 30-iyun kuni qasamyotga keltirilgan yangi hukumatning aksar a'zolari koronavirus bois marosimda qatnasha olmagan. O'zbekistonda esa Vazirlar Mahkamasining ikki xodimida koronavirus aniqlangani xabar qilindi. Prezidentlarning o'zlari hozircha tibbiy niqoblarga ehtiyoj sezmayapti. Xuddi kecha virusga chalingan Braziliya prezidentiga o'xshab. Ammo ular bilishadiki, siyosiy qudrat koronavirusdan himoya qila olmaydi.